Assalomu alaykum YouTube chorva oshpazlari, hamma chorva barakalari muntazam ravishda kuzatib borayotgan aziz ukalar. Farg'ona viloyati Quvvat tumanida bir dona ikkinchi qoringa bo'g'oz sigirimiz bor. Shuni video obzor qilib ko'rsatib beramiz. 7 oylikka bo'g'oz ikkinchi qoringa. Aziz ukalar videodan uzoqlashmanglar, pullari nihoyatda yengil bor-ku. 4 tish. Belillanish mana. Yuvoshlari nihoyatda yuvosh. Yetalab ko'rsatib beramiz. Yeb ichishlari hamma yo'g'i joyida. Xipchan variantida. Kela mana molimizni eshitaman. Osh olib turib yetalagin. Bo'ylarini aytib o'tib ketaylik. Bo'ylari bir 25 bilan Biru 20 ning orasida bo'lish kerak. Biru 20 chiqadi kam. Yeb ichishlari hamma yo'q joyda qaytadi. Akalar sheriga fotorayapti, ashinga videoni to'xtatib olyapmiz. Puliga 7,5 million so'm so'rayapmiz. Vodiy bo'yida dastavkalari bor. Tishlarini ham oz ko'rsatib beramiz. Yemasa, ichmasa, ussa, tepsa, ayvi bo'lsa 2 hafta tanovlaveramiz. Qiziqqan akalarimiz 90lik ko'zi bilan 835 44 77 raqamga telefon qilib olasiz. Telegram, WhatsApp bor. Musofirdan akalarimiz telefon qilsa, WhatsAppga telefon qilib olasiz. 3. Qaramana yuringlar. To'rttasi butun. Qiziqqan ko'kalarimiz kelaverasizlar. Tishlarni ham ko'rsatib qo'ydim. 7 oylikka aniq. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.